Assalomu alaykum. Ismoiljon O'z kanalini qashaddin muxlislari, sog'misizlar, salomatmisizlar? Charchamay ishlayapsizlarmi? O'zimizni vatan degilar, musofir degilar. Hammalaringizga Alloh sog'-salomat qilsin, Allohim kuch-quvvat bersin, charchamanglar. Biz mana hozir O'zbekistonda 5:30 bo'lib qoldi kechki payt, shomga yaqinlashyapti. Biz kecha Zuhroxonni oldiga kelib ketgandik, bugun kelmaymiz degandik. Sroshni chaqirishdi, hozir kirsak bilamiz. Planlar o'zgarib qoldi. Planlar o'zgarib qoldi, Zuhroxon jinni og'rib qoldi. O'shinga hozir Maqsudbek O'z kanali bilan birga kelyapmiz. Harakat qilyapman aziz do'stlar. Boshqa kanallardan ham chiqarishga chiqarilyapti, ham boshqa kanallardan ham. Endi hozir bor ma'lumotni kirgandan bilamiz ichkariga. Yana bitta gap, akalar, ukalar, opalar, hammalarga yana bir bor salom berib qolamiz. Mana Zuhroxonni videosini chiqargandan keyin sizlar ham boshqa kanallarga ulashinglar, masalan Telegram, WhatsApp, Odnoklassnik qilib ulashinglar. Bizga mana Zuhroxonga ancha katta yordam bo'lar tarqalishiga. Sizlardan iltimos qilamiz mana. Savobga ega bo'lib qolasizlar. Ehsonni mukofoti faqat ehsondir. Bu ham ehsonni bitta turi. Sizlardan iltimos qilamiz, masinimizga qo'limizdan kelganicha hech bo'lmasa bitta like, hech bo'lmasa 1 dollar, 1 so'm, 1 tiyin qilib bo'lsa ham toma-toma ko'l bo'lur. Sizlarni yordamlaringizga hammamiz muhtojmiz. Ayniqsa bu qiz muhtoj. Hech bo'lmasa duo qilib qolinglar. Kanalingiz nomini ham aytib ketdingiz. Maqsudbek O'z kanali, Ismoiljon O'z kanallari shu qizimizga yordam tariqasida yordam berish niyatida kelishyapti. Hozir xudo xohlasa kiramiz oldilariga, bor videoni chiqarib, ko'rsatib, sharoitni ko'rib o'zingizlar bilasizlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Tuzimisiz? Nurjahon, tuzimisiz? Yaxshimisiz? Ilohim shifo bersin, hech kim og'rimasin. Hech kim og'rimasin. O'qil zerikib qoldida, o'ynatib kelyapsan. Quyosh ham chiqmayapti. Haligindan beri quyosh ham chiqmayapti. Mayli, endi o'z oyog'i bilan yurib chiqqan, xudo xolasa. Parklarga olib boraman kelsa, xudo xolasa. Yaxshi bo'lsin. Amin. Yaxshilik bilan bo'lsin. Amin. Hamma xotirjam bo'lsin. Alloh akbar. Allohga shukr. Ilohim, sizga shukr. Shukr. Alloh hijolat qilmasin. Ilohim. Ayol zor bo'ldimi? Ha? Asal nima qildim mana? Alloh. Ancha ham og'riydi, o'shanga o'zim qo'pqolibmana kirib qoldi, endi yana og'rib qoldi deyaptimioyog' og'riyapti desamham o'tiribbo'lishi kerak edi bunaqa bo'lganda yo'q opa tezroq gazni bo'lsa mumkin oyog'ini og'riyapti deb borib o'tirmay doktor aytyaptimi tezlashtiring opa iloji bo'richa faqat olib kelib tekshirtiraman deb meni tezlashtiring toshkentda deb tamashaniki avtobus kelib bizga tushib avtobus barini barga tekshirtirsiz avto yana tekshirtirishga to'g'ri keladi undan bir yil o'tib tekshirtiraman ha yo'q man farg'onada tekshirtirmoqchimandeyiz ha endi oyog'im og'riyapti bo'lganiga yo'q baribir ular ishonmaydi ishonmaydi o'zlari polnisk tekshiradida doktorni davlinasidan tortib boshqa hamma yo'q ochmaydi o'zilar hamma yo'q tekshiradida uni davlinasi qarshi ko'zga taradi nima tayyor o'lib qonini ko'taradi o'ziga yarasha qon qonlarini ligasilar ko'tarilmasa ham o'zini bir hafta o'tib ketadi o'zi to operatsiyaga tayyorlab yechadi dedi doktorim toshkentda qaydada ekan tashqi respublikani ustida ankarada markazda bo'lsa kerak a Alaykum assalom. Keling.
Telefonda gaplashib o'tayapti-ki, hozir ikromjonni yana menda hozir uyda mollar bor. Ukalam bittadan mol sotib beramiz. Hech bo'lmasa 5 million bo'lsa 15 million yordam bo'ladi. Aka, qarab turadigan payatmas. Bosinglar gazini dedim-da, to'g'risi. Bu bir kunimiz ham g'animat. Mana o'shada bizimiz ham mashinamiz o'tib turadi. Yo, hozir kelib turib, u yo'lda to'xtab turib endi ardina chiqib qoluvdi, gaplashdim-da. Aka dedim, qancha bor bo'lsa jo'nating dedim. $300 bo'lib qoldi dedi. $300 bo'lib qoldi dedim. Sizlarga bu xatni yomg'irdan tomcha yammasdi endi bu kasalga. Endi nima qilamiz, iloji yo'q. Mashinaga ular ham yordam qiladimi aytdim. Qarindoshlarimizga ham aka-dan sa qildiringlar dedim. Bizdan bugun biz ham 3 ta 4 ta kanalga chiqarib yuboramiz yana dedim. Yaxshi insonlar, xudo xolasa. Endi hamma ham ko'rgan yo'q-ku. Kimdir, kimdir ko'raladi, kimdir ko'rolmaydi. Keyin chatga qo'yganmiz, opisaniga ham, kommentariyaga ham qo'yganmiz. Keyin hamma ham topa olmaydi ekanda chatani. O'shaqa ekan. Chatga qo'ymayapsiz deb, keyin chatani men yo'l tashlab ham beryapman, to'g'risi. Telefon telefon nomer beryapman. Endi kimdir telefon qilarganmidir, qilmagandir. Endi qilishyapti telefon. Ko'pchilikdan umidimizda, to'g'risi. Bu agar bayroq imkoniyat bo'lsa, bu misol YouTube'ga chiqib bir yordam so'ralmaydi. Endi endi muhtojimiz hozir shunga, xudo xolasa, Alloh ashin insonlarga ajrini beradi, to'g'risi. Besh qo'l baravar. Bundan ham chiroyli qilib o'sha ehsonlarni undan to'g'ri. Ertalab endi nonushtaga o'tirsak, yoqmay ham chaqiryapti ishchi qizlarini chiqsin. Yig'lab chaqirib kunga bo'l yo'qman, kelin tinchlanmay. Mahallamizda shunday qiynalgan, shu oila bor ekanu biz bilmagan ekanmiz. Shu bo'lgan shunchalik bo'lguncha shu bilmadikmi biz shiftlarda yurib. Nima yuzlarda yuzlar mana operatsiyaga bo'ldi va yo'l tanjon so'g'ib bunda duo qilib shuna to'g'ri yig'ilib olib qaldi va yo'l to'g'ri mahalladanmi mahallamizdanmi endi bitta narsa bo'ldi opa kimdir ozgina qiynalib bo'lsa dasturxon qiladi to'g'risi men sizlar endi shu kungacha ichinglarda saqlab bildirmayapsizlar o'sha aytibman o'sha ikromaga ham aytib telefonga telefon qilib meni jiyanim bunchalik og'ir ekanini men bilganim yo'q edi deb birinchi shuni yig'lavordi telefonda to'g'risi endi hozir aytdim davom harakatinglar qilinglar ertaga ketishadigan bo'ldi desam mol sotgan odam chaqirishyapti uyga dedi endi ancha uyda endi chiqsam ikrom jon qildi endi sentrga kelsam meni ilhom jon qildi shunaqa diqqat qilmanglar bo'ldi bo'lgan menga keyinchi kelaveraverdi to'g'ri operatsiyasiga chiqdim bo'lsa bo'lib qoladi desam voy sizlar mushoda qiynalib ishlayapsizlar endi desam shuncha shu hamma yo'g'ri birodar bo'lib zuhronga aka uka bo'lib yordam qilganda biz nima endi deb begonalarni qilgan duolarni ko'rsangiz yig'laverasiz duo sog' bo'lsin hammalari bittasi yozyapti meni Fotima Zuhra qizim bor endi yani hep veren minna, doğrusu otur gittim ben. Bir daha sonra İgizel Hasan Hüsnü'nün olayı yani. Doğrusu. Yani, mesela benim kurumda işine sikemeyken bu sen, neyinge kançalı rahmet edeceğim. Kim, hürmetli abunacılar, ne, bu benim için karızda, Zuhra Kongi, hake isminiz esimden çıkıp oldu, hani, komentariyoda yazgın ekansız. Sizge cüda katlık salonunu yetkizip oyun degen. U juda ko'p odam salom aytib qo'ying bizning nomimizdan nimaga bormadingiz deyapti.
Endi rahmat shunchalik be'tibor qolishmayapti. Rahmat, sog' bo'lishing. Asha. Salomlar yetkizib qo'ydim mana. Endi kelishimizga sabab kecha ketib ketdik. Kayfiyatlar ancha yaxshi edi. Bugun ancha oyoq og'rib qoldi, sirojni doktor kelinglar debdi. O'shinga ertaga xudo xolasa yo'llari ochilsa, bizni havo sovib ketdi. Endi qor bo'lmasdan perevallar açık durar yan olsa doğu halası yölge çıkışar diye tabirler abunatılar. Doğu halası. Lan yol açık olsa. Yollar mı? Açık olsa doğu halası. Maddi tamamdan hem yetkisem daim. Daha yetkisem. Hünçeli. Kuldan kendisi oradan kılışı yaptı. Şimdi Zuhra Han Toşkin'e gitse taşab qo'ymaymiz, xovrab turamiz. Opa video qilib menga jo'natib tursalaringiz chiqarib turamiz. Bir kun kelmasam nimaga bormadingiz degan yozyapti odamlar. Chunki ashlar o'zlarini bolachaqasini o'ylayapti. Endi shundan oshinib Zuhroqonga mehr qo'yishyapti. Rahmatda. Prezidentimiz Karim Baytmatov shu O'zbekistondagi hamma bolalar mani bolalarim degandek shu shu hamma bolalarimiz sog' bo'lsa shu hammamiz tinch bo'lamiz-da. Shu hamma shu mana Zuhroxon mana shu O'zbekistondagi hammani nimasi bo'lasi. Ilohim shu mani qizim o'ylayotganlarda ham hech kim bolasi kasal bo'lmasin, hech kim bolasiga termilmasin ilohim. Amin. Sog' bo'lsin ilohim. Shu Zuhroxonni shunchalik o'ylaganlari uchun, shunchalik kuyayotganlari uchun rahmat aytaman. Sog' bo'lsin ilohim. Rahmat. 5000 dollardan oshib kerak bo'lardi. Tepada Alloh ko'rib turibdi kim. Ehson qilyapti, kim yordam beryapti, ajrini beradi. Hurmatli obunachilar, biz sizlardan yashiradigan gapimiz yo'q. Bor holat shu. Mana uchta 4 marta video chiqardik. 300 dollarga yaqin pul tushdi. Bitta opamiz opol jo'natib Turkiyadan. Bitta opamiz Turkiyadan 100 dollar jo'natib yuboribdi. Alloh rozi bo'lsin. Mana hozir bitta qo'shnisi ko'rib, eri Rossiya degan ayol olib chiqib beribdi 100 dollar. Endi bo'lgan bo'lsa bir 500 dollar yordam bo'ldi. Pul to'plandi. Hozir qarindoshlariga ham, bilan ham gaplashding, ular ham harakat qilishyapti. Lekin bu Zuhroxonga 5000 dollardan oshiq pul kerak bo'ladi. Endi hech kim majbur emas. Endi iloji bo'lsa iltimos qilamiz. Iltimos qilamiz. Sizlarga xudo bersin. Qo'llavoringlar. Hali yabam nima bo'layapti, to'g'risi. Endi hali erkak kishimiz bo'lsa to'g'risi yig'lab yuboradi deyapman, to'g'risi o'g'il bolamiz ushlab turibman o'zimni. Yaxshi insonlar barcha butun dunyodagi musulmonlarga iltimos qilaman, shu Zuhroxonga ozgina bo'lsa ham yordam qilinglar. Sizlarga xudo bersin. Shunday chiroyli qizni buna qilib o'tirsa ichimiz qiynalyapti. O'zimiz qo'limizdan kelmayapti to'g'risi hozir. Zuhroxon o'zi gapiradi. Salomlashdi, hurmatli obunachilar. Ehson qilgan hammalarning tan jonlari sog' bo'lsin. Alloh qilgan ehsonlaringni o'zi qabul qilsin. Menga yaxshi bo'lishimga o'zlaring ko'mak beryapsizlar. Hojatimni chiqaryapsizlar, sizlarga Alloh chiqarsin. Amin. Hammalaringga rahmat. Amin. Sog' bo'linglar. Amin. Alloh qo'llasin. Kayfiyatni tushirmang, xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Og'riqlar ham qoladi, bu kunlar tushga o'xshab qoladi. Hissizdan ham chiqib ketadi, xudo xolasa. Tuman onalaringiz bor ekan, mehribon, opalaringiz, ukalaringiz bor ekan, qo'ni-qo'shnilar bor ekan, qarindosh-urug'lar bor ekan, tashab qo'yishmaydi siz xudo xolasa. Mana qayoqlardan so'rashyapti siz, boringlar deb. Men o'zim guvohman, akam bilan birga yuribman. Telefon qilishyapti ham, SMS'larni yozyapti. İşte nima deb yozibdi, javob qaytarib qo'ying. Kechqurun qaytaramiz deb ishdagi odamda endi hozir.
opam telefon qilib qolardi, keyin borib kelmasak bo'lmaydi, ketdik. Asrda o'qib borib kelamiz deb yo'lga chiqib yubordik keyin. Kecha telefonim internet nimasi ishlamay qoldi. Soat 12'de videonu bitti, orada ağzımızda bitti, canımız var da bunu yürüyorlar. Kompüterde videonu yüklet kesem, bollarımı oturttu. O doğrusunu açıkladı, yaşlı kim var? Açı, zorlaman gibi diyen temin tarakar, okuydu. Evet, okuydu açı. Oho, kes kurumuna ona kadar oku, makulatı, yani küçüktür gene açı. Öğüt açım açım için videonu keçir alıp koydum da, çünkü yani, telefon numara durup oldu geçen. Yani yeteri kadar ne yapmalı yaptım mı kalırsa? O da çok iyi tamam dedi. Ne diyor? O bir kadar müşteri. Ama bak hiç bir şey değil. Bir sürü lafı mı ki? Ben de ne yaptım? Joya mı bırakayım bana? Erkeği mi bırakayım diye bir şey var mı? Joya mı şey anladın mı? Ben de anladım. Onun doktor telefonu var mı? Hoş geldin. Nasıl ki bu telefonlar? Biz bora yapız diye ayıp koş gelen mi kim yaptın mı? Toshkentda endi borib qolsalaringiz, mesela ertaroq yoki kechroq borib qolsalaringiz bir o'tirib turayim, tanishtirib olaymi yo'qmi? Ele de massa, uma bola que acho que não é muito. Ah, do fala assim. Não, não sou visto como chegar aqui. Acho, eu não dou fala assim. Aquela hora, vou pôr o meu sonho. Ah, aquela hora, vou ter. Se esquece, se não puder, vou me. Mamô, da banana, sei. Zarro, você vai telefonar no meu põe. Entendeu? Ali, se eu me esquemina, todo você. Agar, agar bir narsa zarur bo'lib qolsa, misol, shu bolalarimdan kelib, nima qilaman, mendan ashu o'zingizni tug'ishgan ukangizdek ko'rib, tug'ishgan ukangizdek ko'ravering, nimaki, shunda qolsa, yaxshi odamlarga yondashtirib qo'yaman. Shunda qolsa, ashu meni opam bo'lib qoldi. Mesela onam bilan kelamanmi, opam bilanmi yo, bolalarim bilan kelib, xabar olib ketaveraman men. Menga telefon qilish o'rni, nomerim berib keting. Qo'limdan kelgancha da to'g'risi. Endi gapiraman. Hurmatli obunachilar, Zuhraxon ertaga Xudo xohlasa yo'li ochsa yo'lga chiqib ketadi. Obunachilarimizga gapiradi, gapingiz bo'lsa. Yapın bunu. Evet. Obunachilarimiz, ohyo durab turinglar, doimo duoda bo'lib turinglar. Ilohim, shu Toshkentdan yorug' yuz bilan qaytinglar ilohim. Ilohim. Hamisha sizlarni ham tanajonlaring sog' bo'lsin. Ishlaring ilgari bo'lsin. Siz tilaklaring uchun, niyatlaring uchun rahmat sizlarga. Hamisha Alloh panohida bo'linglar ilohim. Shu yaxshi odamlar ko'paysin ilohim. Sog' bo'linglar hamisha. Sizlarga ham ezgu ishlaring hamisha amalga oshsin. Bizga o'xshagan shu Zuhraxonga o'xshagan bemorlarni dardiga doimo shifo bo'lib, sog' salomat yuradi. Biz endi o'rtada bir sababchimizda, to'g'risi, bu beradigan Alloh beradi, tikon kirmaydi. Alloh beradi. Biz sababchimiz o'rtada. Biz yurgan qadamlarimizga, kelib ketgan yo'llarimizga million marta rozimiz. Biz million marta rozimiz. Mana Zuhraxon yaxshi bo'lib qolsa men to'y qilganingiz ham chaqirasiz lekin. To'ylarda o'zimiz xizmat qilamiz, xudo xolasa. To'g'risiz. Ana shu
ülkeleriniz kotorda hizmet kılalım dedi. Bari iki gününüzü alıp çıkartışmak, bu yüreğden yapılıyor. Hürmetli abinacılar, yani bir madde sizlerden iltiması kılalımız, befark kameler, kullab duruyorlar, dua kutluyorlar, Zuhra Khan'a ahi oldular. Bu da kalırsa videoların çıkarıp duramız, nima yangilik bo'layotgan bo'lsa men sizlarga yetkazib turishga harakat qilaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammani bitta duo qiling. Musofir u, mashhur Zuhroxon u, hammamiz. Ilohim, musofir yurtda yurgan shu akalarim, ukalarim, shu yorim birodarlarimiz, shu hammani shu O'zbekistonda shu chet davlatda shu musofirchilikda yurgan hammani Allohim o'zi panohida asrasin. Shu ishlari ilgari bo'lsin ilohim. Barcha bemorlarga Allohim o'zi shifoyi komilini bersin. Ularni qatorida Zuhroxonga ham shifo bersin. İşleri ilgari bo'lsin. Hamisha Allohda omonida bo'lsin. Allohlari sog' bo'lsin ilohim. Hech kim kasal bo'lmasin. Hammasi salomat yursin ilohim. Lekin yig'lash yo'q, bo'ldimi? Yo'q, bo'ldimi? Endi yig'lamaysiz, endi kulasiz, bo'ldimi? Mayli obunachilar, keyingi videolarda ko'rishguncha. Shuncha tushkun holatdan chiqib qolganlar. Bu bizning kanalda ham reklama qilib qo'ying endi. Men gina ko'rsang 50 tadan oshib ko'rmayapti meni kanalimda. Ketyaptimi? Ha, ketyapti. O'chirib yuborasiz keyin. Hurmatli obunachilar, hozir bizga yordam berayotgan. Yordam berayotgan operator bo'lib turgan ukamiz Maqsudbek Us kanalining admini Maqsudbek bo'ladi. Bugun shu ukamizning kanalida ham chiqadi Zuhroxonning videolari. Qo'llab turinglar bizning kanaldan Maqsudbekka, Maqsudbek kanalidan bizga o'tib obuna bo'linglar. Hammalaringga rahmat oldinglar. Hey rahmat. Sog' bo'linglar ilohim. Salomat bo'linglar, hamdolar sog' bo'linglar ilohim. Endi dohonasi yaxshi. Shuman Farg'ona viloyati bolalar onkologiyasi shifokori Otabek Mo'minovichga alohida minnatdorchilik bildirmoqchiman. Nargiza Hasanovnaga, shu joyda xizmat qilayotgan hamshira qizlarga, farrosh qizlarga o'z minnatdorligimni bildirmoqchiman. Shu Otabek Mo'minovich menga shu o'z jigarlarimdaqa, shu Zuhroxonga o'z qizlaridaqa yordam berganlaridan men minnatdorman. Ilohim hamisha sog' bo'lsin, bolalarini orzu havaslarini ko'rsin. Dunyo turguncha tursin ilohim. Xudo xolasa shu bolaga bir niyat qo'yganman, shu niyatimni amalga oshiraman. Zuhroxon yaxshi bo'lib qolsa, xudo xolasa o'zi biladi nima niyat qilganimni. Otabek Mo'minovich, rahmat sizga, sog' bo'ling ilohim. Doktor aka, sizni jigarlarni qo'llaganingiz uchun sizga ham rahmat. Biz ham ta'zimdamiz. Rahmat. Sog' bo'linglar. Yaxshi bo'lib ketsa hamma duo qilishadi, xudo xolasa. To'y qilasiz, to'yga chaqirib, duo qilamiz. Xudo xolasa. Yaxshi odamlar borligiga shukr. Albatta.